Davron Kabulov. Natija bermaydi. Eslab qoling. Xabaringiz bor, kecha O'zbekiston milliy terma jamoa bosh murabbiyi Ektor Kuper iste'foga chiqarildi. Uning o'rnini esa bosh jamoada avval faoliyat olib borgan bunyodkor ustozi Vadim Abramov egalladi. OFA'ning mazkur qaroriga boshlovchi Davron Kabulov Instagram'dagi sahifasi orqali ijobiy munosabat bildirmagan. Umuman Kabulov ko'pdan buyon mamlakat terma jamoasini boshqarish niyati borligini aytib keladi. Kerakakini nechta ishlatgansiz? 3ta ishlab. Soqolingizni ishlatganim 3ta, real narsa 3ta ishlab 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm, eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlar rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatdan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadigan ega bo'ldi. 2 yarim oyda, 2 yarim oyda ikki tomonni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldi. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarga yetib keldilar akam. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsizlar.